Qani, hurmatli obunachilar, keyingi modelimiz o'zimizni Beruniya berildi. Nizomiddin amiza. Naqd pula 16 million 800 ming so'm доставка si bilan berildi. Og'a, ma'qul keldimi aka? Bo'ladi, ko'nglim ma'qul keldi. Buni hamma qalagan turingizdan bor, olaverasizlar. Rozimisiz, axir, og'a? Roziman. Bo'ladi. Asha. Kelib olaverasizlar. Yaxshi kunlar mening og'a. Keyingi modelimiz yangi arka berildi. Yangi arka shu brata berildi. Naqd pula 16 million 500 ming so'mga berildi. Mototsiklimiz 200 kubalik motor bilan jihozlangan. Og'a, mototsikl ma'qul keldimi? Rozimisiz? Roziman. Yaxshi kunlar mening. Chunki электричка ni pulini 5 yillik mototsikl berib turibmiz hozir. Boshqa yerlarda hozir ham электричка ni narxi 16-17 million so'm. Bizlarda 5 yilini puli shuningdek. 5 yil og'am ma'qul deb o'ylayman-da bundan bana sababi akkumulyator ketdi demaysiz, boshqa demaysiz, 5 yil sala yuraveradilar. Xonqa falan kelaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa ikki dona mototsiklimizni sotdik hozir. Ikkisi ham samosval Alp Motors'dan Leon degan modellarimiz. Leon ikki samosval naqd pula 27 million so'mdan berildi. O'zlari minib ketadilar. O'zi Xonqadan брат imiz. Ish брат a berildi. Doimiy klientimiz. Sen berasan bana internetga chiqaranim uchun. Televizorda pul berib chiqaradilar. Men seni yana to'g'ri olib turib buni chiqadi. Baba layk bosar ekan bu ko'rib. Og'a, ma'qul keldimi mototsikl? Ko'ngildek bo'ldimi? Dım acayip. Rozimisiz? Razımız. Yaxshi kunlar mining. Yaxşı ya. Xayrli olsun. Serem nasip etsin pulları. Ava. Jasurbek ham o'zini ko'rib, daftar ruchkasini ham berdim, xursand qani. Daftar ruchka ham berdim yozmoqingizga. Baba. Ama yazamaz. Meni yazasiz üstüme. Bize eve yaman görelim benim üstüme yazattı. Hem o'zini berdim, de, doktora berdim ya, doktora. He. Hozir endi bir qator ham endi tekshirib beradilar bolalar, xudo xohlasa, ko'rib olinglar. Hurmatli obunachilar, ko'rganingizdek заводской samosval ikki taraflama ochiladi. Ham orqaga ochiladi, ham yonidan ochiladi. И задний мост katta задний мост qo'yilgan. 27 million so'mdan berildi shu брат larga, xudo xohlasa. Xonqa Navoiydan. Asa yaxshi ko'raman, брат, siz ham sog' bo'ling. Ko'ngildek bo'ldimi endi? Yana sen xafa bo'lib turibdingiz, eng. Endi ko'ngildek bo'ldimi? Hozir endi kulib tursa bo'ladi yo'lda. Tamam. Bo'ldi, yaxshi kunlar haminglar. Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, keyingi modelimiz ham Leon model 2 tonnalik o'zimizni Bag'at Oq maktabi Ulug'bek akamizga naqd pula 27 million so'mga berildi. Bu заводской samosval hisoblanadi. 200 lik motor, yuk tortishi 2 tonna. Og'a, ma'qul keldimi mototsikl? Ko'rdim. Ma'qul ma'qul keldi. Rozimisiz? Roziman. Xayrli olsun, yaxshi kunlar mening. Bo'ladi. Ava, sog' bo'ling. Hammani rahmat, sog' bo'ling. Hammani Xon Kaliforniyada kutamiz. Kelsangizlar narxlarni qilib beramiz. Siz Ulug'bek aka yaxshi og'a. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Keyingisidan to'xtatmay olaver Alibek. Yaxshi, брат. Keyingi modelimiz Vam Bag'ata bo'ldi. Bag'at Qalajika bo'ldi. Bag'at Qalajika naqd pula 32 millionga berildi. Bu mototsiklimizni kuzov размер i 220 ga 140 bu. Bu katta mototsikl hisoblanadi. Buna e'tibor bergan 250 lik motor bilan jihozlangan. И qo'sha balon. Ko'pchilik shu yerga e'tibor bermaydi. Bu qo'sha balon задний мост da 53 задний мост qo'yilgan. O'ta baquvvat задний мост. 3 tonna yukni bemalol tortadi. Mototsikl bir qator syomka qilgan boshlaridan. O'zimizni Bag'ata Qalajika berildi. Hozir syomka davomida bemalol ko'rasiz, hamma yerini tushuntirib o'tib ketamiz. Xonqaga kelaverasiz. Syomkani ham keyin qilamiz. Alibek, oyoqqa keldim. Server telefon obunachilar, keyingi modelimiz. Ata bir uzun so'ylab berasiz endi. O'zimizni Qalajika Abdulla atamizga naqd pula 31 million 500 ming so'mga 3 tonnalik mototsiklni berdik. 250 kub bilan jihozlangan motor, oldini вилка si 60 lik katta вилка. И samosval apparatini o'zi 1,5 metr ko'taradi tepaga. Ata, ma'qul keldimi? Ma'qul, ma'qul. Rozimisiz? Rozi. Savdongiz kelishaversin iloyim. Yaxshi kunlar mining. Iloyim, Xudoyim. Xayrli olsun. Izi ketaversin. Iloyim. Bundan so'ng boshqa yerga bormang o'sha yerga keling, yaxshimi? Bo'ldi. Xudo xohlasa umringizni uzoq qo'y. Atama berdik, naqd pula berdik. Hammani Xon Khalifa salonida kutib qolamiz. Kelsangizlar narxlarni chiroyli qilib, доставка ni uyingizga yetkazib beramiz. Sog' bo'linglar. Ina bo'ldi ota. Rahmat, sog' bo'ling ota. Hurmatli obunachilar, keyingi modelimiz 1.30 1.80. 1.30 1.80 fulli mototsiklni zo'ri, fulli polosli, eldilarida supportlari bor. Tormoz sistemasida naqd pula 12 milliona berildi. 12 milliona berildi, bag'ata berildi do'stlar. Narxi hamma yerdan arzon. Hamma yerdan arzon. И qo'shimcha navlarni berding Jasur ichida mana. Kaskesi, zeretçiki, külücü hemmesi bor içinde. 12 milyon. Bagat. Kechki savdomiz xudo xohlasa Hazarsa bo'ldi. Ikki motosikl berildi Hazarsa. Bir Baba Motors и bir ha, ikkisi ham Baba Motors. Naqd pula. 12 million 500 ming so'm 180ligi. 11 million so'm 160 ligi. Mototsiklimiz ikkisi ham 100% sifatli, juda ham a'lo darajada. Chunki ko'p turamiz. Tiyagali açgan vaqtda ham yer yayilib turadi kuzovni. Ham eng ko'p yuradigan motosikl. Ko'rasiz ag'a, eng ko'p yuradigan motosikl bu, brat. Buni bir ikki raqam ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasiz. 13 dekabr, xudo xohlasa ertalabki savdomiz ikkita Baba Motors. Bu 1.60lik, bu 1.80lik. Hozir ikkalasi ham Hazarsa berildi. Sen badlanib kelasan Jasur. Bo'ldi. Bo'ldi. Ketdi, ketdi. Manzilni bilasizlar, Lifan salon. Endi necha kiloda bu Jasur? To'g'ri chiqasan buni? Arandan ochib. Ha. Aha. Yana. Bo'ldi. Aa, diklab boqlaysan. Başta yürümeyeyim mi? Arkamdakiler nasıl aradı? Hurmatli obunachilar, keyingi modelimiz Amazing. Hali yangi, salaqon. Hozir shu Qoraqalpoq bratlar beradi. Og'a, agarda akkumulyatorini olaman da bo'lmasa zaryadga qo'yib beraman bu yerda. Ha. Tualet bor. Yoniga o'ting mashina. Pastga tushib o'ng tarafga keting. Baho aytilmadi. Keyingi modelimiz Bag'ata berildi. Bag'ata 27 million so'ma Elk Motors'ni 2 metrlik samosvali berildi. Bundan tashqari Ava. Hava. Ha. 12 dekabr 2025 yil holatına göre Lifan motosalonimizdan elektrikli kolon kabinali mototsiklimiz 1.80 1.30 6 akkumulyator 68 litre 1800 miya elektrikli mototsiklimiz Xiva seyahatdan kimdan aldınız? Azat. Azat ağamıza 19 milyon son pula verirdim nak pula. Azat'a sodadan nak navadan razı mısın? Razı mı? YouTube'da internette gören bakar Hammasinden ama. Normal. Bundan 3 yıl burun am almadım ben. Elektrik. ölmeng. Ava. Hiç çıkçı yürüp durmadan. Zakonni, hazır ham zakonni yuribdi. İlayim ağa hayırlı olsun. Rahmat. İyice makine alansın. Rahmat. Kolay edin. Yaxshi, rahmat. Basın. Rahmat. Bayramlarınızdan tebrikliyim. Sizdan bayramlar bilan Basın tabriklayman. Yaxshi, rahmat. Yaxshi. Yaxshi. Hozir 1 minutda chiqib beraman hozir. 1 minut og'a, 1 minut, 1 minut. Hozir. Dastlabkimiz getdi. Значит, mana Qoraqalpoqdan kelib olib turibdilar. Bu Qo'shko'pira berildi. Qo'shko'pira deng senki? Xivami? Ha, Xivaga berilgan ekan, Xiva. Bo'ldi. Hozir yana. Salam aleyküm hürmetli abunaçılar. Xudo xohlasa bugun 12 dekabr azon bilan soat 9da sodamiz, birinchi sodamiz, ey. Kimada Hasanboy Hasanboy, Matasulov og'a Qozog'iston geldik, ey. Qozog'iston geldiler, ne ustamızı verdik. 25 milyon soma, Samasuva ne usta, 6'ga 4 ramımızı verdik. Hasanboy, aytma diyoruz fikir muhakkak. Bin rahmet. Hem de iyiliğine teklif kılamam. Azam. Bize ve nispeten azam. Aydın aka, Haydi. hamma narsadan rozimisiz? Bin rahmet. Aynan zapaska ham o'zini berdik. Hasanba, Hasan, sog' salomatlik, Xudo xohlasa dastlabkisini ham qilib beramiz. Tanlovda adashmanglar, Global Motosalon, Lifon Salon nomer 1. Birlikte Xivaga yetdik. Xivaga dastavkasi bilan qilib berildi. Baholarimiz в общем arzon. Hozir hamma hozir ko'rasa ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi elektrichkani chiqaramiz hozir. Hozir ko'rsatib o'tamiz uni ham. Keyingi elektrichkamiz ham Xonqa berildi. 18 million so'm. Cavallo. Kattasi. 2000lik miya, 2 kilovatli motor joylashgan, 6 batareyka. Arka stoykalari bor. Arkasından stoyka bor, yanından bor stoyka. Tek qismiga keladigan bo'lsak, 4 ta risol, 4 ta amortizator bilan chiqazlangan. Ichki qismini ko'rsatib o'tdik. Mana ichki qismi. Panajinli, sanajinli hamma narsasi bor. Hadi qara. Hurmatli obunachilar, keyingi modelimiz Avenus 220'ye 140, 220'ye 140, 200lik motor o'zimizda Beruniya berildi. Naq pula 22 million 500 ming so'm mototsiklimiz berildi. Hozir bir qator proverka qilib beriladi. Hamma joyi tekshirib, hozir yana bolalarimiz tekshirib turibdilar. Bir qator hali yonmagan. Egasidan hozir qo'shimcha ma'lumotlar olib o'tib ketamiz. Bechora xafa bo'ladingmi? Yo'q, endi ne? Bahosi qimmat vaqt edi. Hurmatli obunachilar, Xudo xohlasa 22 million 500 ming so'm o'zimizni Beruniy shu bratimizga berildi. Постоянно meni kuzatar ekanlar internetda. Narxim hamma yerdan arzonmi? Ko'rdingizmi? Arzon ekan, shuning uchun shu yerga keldik. Evet. Manzil Xonqada bilasiz ag'rang. Xonqa mototsikl bo'yicha eng arzon yer ag'a. To'g'risini aytaveradi, hamma yerdan arzon. Chunki mototsikllarni biza beramiz. Shu Urganch taraf ham, Areallar ham hamma yerga. Asa yaxshi kunlar mening ag'a. Xayrli bo'lsin. Rahmat, rahmat. Savdolaringiz bo'lsin. Sog' bo'ling ag'a. Asa tavsiya qilaverasiz mahallaga, yaxshimi ag'a? Sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, bugun 12simi rosa 11mi? 11 dekabr holatini bugun yangiliklar, narxlar bilan aytib o'tib ketamiz narxlar bilan. Hozir 1.80, 1.30 Sebr elektrichkamiz narxi 6 batareykali, 1800 miya, 1.8 kilovatli motor, oldini ko'rinishini ko'rib tursa, juda ham bag'ati ishlangan. Narxi 11 million 500 ming so'm. Faqat naqd pula 11 million 500 ming so'm. Kime gerek olsa aloqa chiqarasiz. Boshqa joylarda 12,5-13 million berilib turibdi. Bizada 11,5 million so'm. Keyingi elektrichkamiz Durango kabinali. 6 batareykali, 1800lik miya, 1.8 kilovatli motor. Umumiy ko'rinishi ko'rib tursa, bemalol qish paytimiz oldimizda zashta. Buni narxi 14 million so'm. 14 million so'mga shunday pul kabina mototsikllar kerak bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Keyingimiz Baba Motors'imizni elektrichkasi 1.80, 1.30 narxi 12 million 500 ming so'm. Keyingi elektrichkamiz Arlanda elektrichka hisoblanadi. Arlandamizda mana 6 batareyka, 1800lik miya. Bunda qo'shimcha 4 ta amortizator, 6 tormozlar ham supportli. Polosli juda ham bir baquvvat elektrichka narxi 12 million so'm qilib qo'ydik bu elektrichkamizni. Undan so'ng ko'pchilikka qiziq bo'lgan elektrichkalarning 1 tonnalik narxini so'raydiganlara 1 tonnalik elektrichkalarimiz bor bu yerda. 1 tonnalik Baba Motors elektrichkalarimiz bor. Kuzov razmerlarini ko'rib turganlaringizda juda ham bir chiroyli ishlangan. Kuzovunda qo'shimcha tiyagalar bor, yoyilib turishi uchun gabarit narsalarni bemalol o'zini sig'dirib biladi. Mototsiklimiz narxi 10 million 800 ming so'm bo'ldi. 10 million 800 ming so'm mana shu elektrichkalarimiz 1 tonnaliklar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Faqat naqd pulda beriladi. Dastavkalarimiz 40 kilometre Xorazm ichida qilinadi. Xorazm ichida qilib beriladi dastavkalarimiz. Endi benzinli mototsikllarga o'tib ketamiz. Oldin elektrichkalarni masalan elektrichkalar ham qimmat edi, hozir elektrichkalar narxlari tushgan. Hozir benzinlar narxiga e'tibor beramiz. Juda ham bir benzinli mototsikllarimiz narxlarini arzon qilganmiz. Hozirgi kunda 1 tonna, 1 tonna 200lik mana shu Neustar yangi modelimiz bilasizlar, воздушный hisoblanadi. Kuzovni razmeri 1.80 125 hisoblanadi. Bunda asosiysi 200 lik motor bilan jihozlangan. 200 lik motor bilasizlar, juda ham bir baquvvat motor bo'ladi. Воздушный motor bo'ladi. Qo'shimcha kaskasi bor, balon ключi bor, oldini oynasi bor. Endi zavod faqat shu narsalarni beradi. Narxi qiziqmi? Narxi buni 17,5 million so'm sotilgan, 17 million sotilgan. Hozirgi kundagi narxi Xudo xohlasa 16 million 500 ming so'm qilib beramiz. 16 million 500 ming so'mga faqat naqd pula. Agarda kredit olaman desangiz, kredit 6 oy davomida plastikingizda оборот bo'lib turgan bo'lsa, shu plastik egasi bilan kelsangiz, kredit ham 16 million 500 ming so'mga chiqarib beramiz. Menimcha buningdek imkoniyat yo'q. Shuning uchun qish payti shuningdek aksiyalardan foydalanib qolsangizlar bo'ladi. Naqd pul ham shu 16,5 million so'm, kredit ham 16,5 million so'm. Faqat kredit oluvchi faqat bizlarga keladi. Bizlar yuzini skaner qilib turib chiqarib beramiz. Keyingi modelimiz shu modelni водяной xili. Masalan, bunda motor sistemasi faqat suv bilan aylanadi. Bu ham kuzov размер i 180 125 130 hisoblanadi. Oynasi, kaskasi, balon ключ lari bor. Faqat водяной narxi 1 million qimmat bo'ladi. 16,5 million bo'lsa, buni narxi 17 million 500 ming so'm bo'ldi. Qarang, уже oldingi narxga qaraganda ko'p arzonladi. 17 million 500 ming so'mga водяной mototsikl olishingiz mumkin. Keyingi modelimiz Xunjeni водяной Pepasi. Pepe deb aytiladi. Endi nomi Pepe qo'yilgan. Bu водяной o'zi umuman e'tibor bergan bo'lsangiz, alt qismidan uzun o'tirish imkoniyatini beradi. Ikki odam bemalol o'tirib foydalansa bo'ladi. Mototsiklimiz bak qismi arkada joylashgan, понижение hamma narsasi bor. Narxi 17 million so'm. Keyingi modelimiz Xunjeni 250 kubaligi 220 ga 130 kuzov, 220 ga 130 kuzov. 250 kubalik motor bilan jihozlangan. Ramani qalinligi 8.5 rama. Bunda запаска balon, dombkrat, kaska komplektida bütün hamma narsasi bor. Chunki hamma zavod har xil. Qaysidir zavod kaska dombkrat beradi, qaysidir zavod balonni o'zini beradi, qaysidir zavod umuman bermaydi. Narxi 24 million sotilgan mototsiklimizni 23 million 500 ming so'mga qilib beramiz. Keyingi modelimiz Xunjeni 220 ga 140, 220 ga 140, 250 kubalik motor bilan jihozlangan. Magnitofon, dombkrat, kaska, balon ключ hamma narsasi komplektida bor. Oldin vilkalar 90lik vilka. Juda ham baquvvat mototsikl hisoblanadi, bilasizlar. Narxi mana 29,5 million so'mdan bugungi kundagi скидка narxi 27 million qilib beramiz. 27 milliondan Xorazm ichida доставка larni qilib beramiz. Agarda viloyatlarga bo'lsa, viloyatlarni kelishilgan holatda qilib beramiz. Chunki viloyatlarga necha pul olib boradi, biz ham uni bilmaymiz. Kelishib qilib beramiz uni ham. Keyingi modelimiz Cavallo. Cavallo'miz 220 ga 140 kuzov. 10'a 5 profildan bo'lgan ramasi. Ramasında ikkita ramalı. Oldini vilkasi 60lik vilka hisoblanadi. Cavallo'miz hozirgi kunda eng arzon mototsikl hisoblanadi. Narxi 23 million so'm. Chunki ko'pchilik nima uchun Cavallo arzon desa, Cavallo'ning sifati shu 23 million so'mga arziydigan narxda belgilangan. Keyingi mototsiklimiz zo'r mototsikllardan bittasi Navistar. Navistarning kuzov размер i 220 ga 125. Silindrlar katta silindr qo'yilgan. Ramasi 64 rama. Ko'rib turganingizdek silindrda reduktor hamma narsasi komplektida endi albatta bo'ladi. Undan tashqari mototsiklimiz 200 lik motor katta понижение bilan jihozlangan. Katta понижение chiqa oladi. Katta понижение mototsiklning motorini o'zine joylashgan bo'ladi. Korobka bo'lsa, korobkani o'zida joylashgan bo'ladi. Bu juda ham bir baquvvat mototsikl hisoblanadi. Narxi qiziq hamma. Narxi samosvalning narxi 26-25 deb o'tiribmiz. 24 million 500 ming so'mdan kimga kerak bo'lsa, albatta sizlarga yetkazib beramiz. Keyingi modelimiz Avenus. Avenusni ko'rib turibsa, oldini faralari qo'shimcha to'rtta faradan iborat. Mototsiklimiz samosval hisoblanadi. Запаска balon, dombkrat, kaska hamma narsasi bor. Buni samosvali narigiga qaraganda bu электронный samosval hisoblanadi. Alibek, электронный olib ber. Электронный deganda kardan kesilmaydi. Kardan kesilmagan holatda qo'yiladi. Bu samosvalimizni narxi 25 million 500 ming so'm. Kelsangizlar yana narxini tushirib berishga harakat qilamiz. Keyingi modellarimiz hozirgi kunda juda ham trendda turgan mototsikllardan birisi Leon, ikkinchisi Kashalot. Leon deganimiz bilasizlar, Leon endi qaysidir ma'noda juda ham bir chiroyli ism. Mototsiklimizda. Juda ham katta задний мост qo'yilgan. Mototsiklimiz 2,5 tonna yukni bemalol tortadi. Silindrlarimiz 1,50 размер i 1,50 derimiz, uzunasi 1,50. Kuzovni размер i 2 metre 1,40. Kuzovimiz заводской samosval hisoblangan hisobına ikki xil положение ochiladi. Orqaga ochiladi, ya'ni go't tursa и yon taraf ochiladi. Mototsiklimizda qo'shimcha prujinlar qo'yilgan. Mototsiklimiz полос li, ramlari 10-5 profildan bo'lgan, ikkita ramalı, 200lik motor e'tibor beramiz. Чистый корейский motor Alp Motors. Mototsiklimiz naq pula 27 million 500 ming so'm demaymiz. 27 milliondan qilib beramiz. 27 milliondan shu chiroyli mototsikl kimga kerak bo'lsa, albatta bizlarga aloqa chiqasizlar. Keyingi modelimizni aytganimizdek, Kashalot. Kuzov размер i 2,60 1,40 hisoblanadi. Bu yuk tortishi 3,5 tonna bo'ladi. 3,5 tonna yukni bemalol tortadi. Juda ham hozirgi kunda trendda turgan mototsikllardan ходовой mototsikl hisoblanadi. Endi silindrlar ham baquvvat silindr. Mototsikl 300 kubalik motor joylashgan. Motorni kubasi 300 kuba, silindrlar katta silindr qo'yilgan. Oldinda 90lik vilka 15 profildan bo'lgan. Bu Kashalot nomi bilan Kashalot deb aytilgan. Chunki bizlar buni sinovda o'tkazganmiz. 4 tonna yuk bosib ko'ramiz. 4 tonna yukni chekkan mototsiklimiz 3,5 tonnadan bemalol imkoniyatini beradi, qo'zg'ash, yuk tortish imkoniyatini beradi. Mototsiklimiz narxi скидка da 33 million so'm qilib beraman. 33 million so'm samosval e'tibor beramiz. 33 million so'm. Kelinglar. Keyingi mototsiklimiz, значит, Bovi 220'ye 1,40, 220'ye 1,40. Bortni balandligi 2 metr, yerdan balandligi 2 metr hisoblanadi. 10-5 profildan iborat 200lik motor. Mototsiklimiz hamma joyda 28 million berib turibdi. Bizani Xonqada eng zo'rlari bilasiz-ku, Xonqada 23 million so'mdan beramiz. Keyingi modellarimiz Cavallo Avenus. Ikkalasi ham mol qatlaydigan mototsikl hisoblanadi. Mol, qo'y, hamma narsa ketaveradi. Narxlari 25 million so'm. Bu nechun 23 emas, nima 25 million so'm? Sababi o'zi 23 bilan 25likni качество si bir xil, faqat bunda растаможка xarajatlar ozgina balandroq bo'lgan hisobini 25 million so'm qilib beramiz. Aloqa chiqaverasiz. Keyingi modelimiz Lochinni 240lik modeli. 240 140 kuzovni ko'ringlar. 240 140 emas, 150 ekan bu kuzov размер i. Juda ham baquvvat mototsikl, katta. Bu motorda 250 motor bilan joylashgan qo'sha balon. Mototsiklimiz narxi bugun скидка narxi 33 million 725 ming so'm. 33 million 725. Oldin 35 million 725 bo'lgan, 2 million скидка qilib berganlar. Keyingi modelimiz 220 140 250 kubalik motor bilan jihozlangan. Oldini kabinasi bor, pol kabina. Qishda sizni sovuqdan himoya qiladi. Mototsikl juda ham chiroyli mototsikl, bilasizlar, номер 1 японский mototsikl Kunji. Narxi 29 million 500 ming so'm. Kvadrotsikllarimiz 2 xil ko'rinishda kvadrotsikllar. Lochin, Lochinimiz dumaloq rol bilan jihozlangan. Alp mototsiklimizning roliga keladigan bo'lsak, oddiy простой rol bilan jihozlangan. Ikkisini ham qiladigan ishi bir xil, farqlari bittasi 200 lik motor, bittasi 250 lik motor. 200 lik motorimiz наличие 32 million so'm. 250 lik samosvalimiz наличие 39 million so'm, yana kelishtirib beramiz. Chunki bu samosval. Endi 200 lik motorni samosval qilib beradigan bo'lsak, 36 million so'mga qilib beramiz samosvalni. 36 million so'm shu samosval kimga kerak bo'lsa, bunga ham aloqa chiqasizlar. Agarda 302 kerak bo'lsa, 302ni 38 million so'mga qilib beramiz. Keyingi modelimiz ko'rib turganingizdek kabina. Kabinamiz 18 million 500 ming so'm. Agarda наличие pul olib kelsangiz, 18 million so'mga kabinani chiroyli narxda qilib beramiz. Keyingi modelimiz 19 million so'm pol kabina, 44 million so'm 350 kubalik mototsikl hisoblanadi. Undan tashqari Eldash zavodda mototsikllarga скидка lar berilgan. 1 tonnalik Eldash mototsiklimiz 20 million so'm. Ikkinchi mototsiklimiz 23 million so'm 200 kubalik. 200 kubalikni 220 ga 140ligi bor. 25 million so'mga скидка tushiryapmiz. Keyingi modelimiz 3,5 tonnalik Eldash qo'sha balon, juda ham baquvvat silindrlar qo'yilgan 35 million so'm. Hozirgi kunda yana qo'shimcha eng trendli mototsikllardan bittasi 220 ga 1 260 ga 150 qo'sha balon, yana kashalotni cho'nkalmaydigan varianti. 300 kubalik motor, 15 profil, 20 litr bak sig'im, 90lik vilka, umuman качество dahshat. Motosikl narxi 29 million so'm. Kelsa yana kelishtirib qilib beramiz. Kelishtirib. Keyingi modelimiz eng trend, eng zo'r mototsikllardan bittasi 220 150 kuzovli Bodo mototsiklimiz. Juda ham baquvvat mototsikl hisoblanadi. Mototsiklimiz narxi bo'ladigan narxi 23 million 500 ming so'm. Keyingi modelimiz Panda degan modelimiz. Panda yangi chiqqan model. Bu yangi chiqqan modelimiz nechik? Silindr 250 kubalik motor bilan jihozlangan, 15 profil mototsiklda joylashgan, qo'sha balon joylashgan. Yuk tortishi 3,5 tonna. Kuzovmi razmeri 220 150. Заводской kuzov ochilib tushiladi. Juda ham baquvvat. Yuk tortishi 3 tonna. 3 tonna yukni bildirmaydi, javob beraman. Mototsikl narxi 32 million so'm. Keyingi modelimiz Demash. Demashimizni kuzov razmeri 240 140. Qo'sha balon emas, faqat taq balon. Qo'shimcha 300 kubalik motor bilan jihozlangan. Kuzov razmerini qaranglar, 260. Taq balon bo'lgan hisobina Panda'nın narxi bilan bir xil. Bam 3 tonna yuk tortadi, narxi 32 million so'm. 32 million so'mdan kimga kerak bo'lsa aloqa chiqasizlar. Endi yengil mototsikllarga kerak bo'lsa, yengil mototsikllar faqat Telegram orqali bog'lanasizlar. Ya bo'lmasa bizani Instagramda Global Salon deb biza Instagram ochib qo'yibmiz, ha, manimcha Alibek. Instagramga kirasizlar, Global Salonga подписка bo'lsangizlar, hamma narxlar belgilangan. Undan tashqari Telegram aloqa chiqsangizlar ham Telegramda bizani narxlarimizni aytib o'tib ketamiz. Agarda skrin qilasizlar, skrin qilsangizlar har bitta mototsiklni narxini sizlarga chiroyli qilib tashlab beraman. Bu yerda juda ham assortimentimiz ko'p. Aytaman desak assortimentni turi ko'p. Shuning uchun videolarimizni diqqat bilan ko'rsangizlar, e'tibor bersangizlar, скидка lar qilib beramiz. Keyingi modelimiz so'ragan, hamma so'ragan tank skuter. Tank skuter narxiga e'tibor beringlar. 9 million 700 ming so'm qilib beraman. 9 million 700 ming so'mga tank skuter beramiz. Hurmatli obunachilar, hammang sog' salomat bo'linglar, like bilan подписка bosinglar. Videolarni окончательно oxiridan ko'rish kerak. Undan tashqari sotilmasligidan videoni oxirida qilib ketamiz. Sog' bo'linglar. Ali berakkanni men qo'shimcha qo'shib beraman.